davom etamiz toshkent viloyatida aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash shuningdek oqa va suv tarmog'ini yaxshilash borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda o'tgan yilgi berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan viloyatda ichimlik va oqa va suv tarmoqlarini yaxshilash maqsadida respublika byudjetidan 300 milliard so'mdan ortiq mablag' ajratildi ana shu moliyaviy manba hisobidan chinoz tumanida ham oqa va suv tarmoqlarini qurish va ta'mirlash ishlari yakuniga yetkazilyapti o'tgan yilgi qo'shimcha dasturlar doirasida viloyat oqava suv tizimiga umumiy qiymati 73 milliard so'm mablag' yo'naltirilib 7 ta obyektda bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi chinoz tumanidagi mavjud ichimlik va oqava suv tarmog'ining aksariyat qismi o'zining jismoniy muddatini o'tab bo'lgan edi tumanda oqava suv inshootining qurilishini yakuniga yetishi bilan sohadagi mavjud muammolar bartaraf etilishi hududning sanitariya holati yaxshilanishi kutilyapti kilometr trassamiz to'liq yotqizib bo'lindi va o'rnatish nasos ishlari sakson besh to'qson foizga yetib qoldi nasoslar ishga tushgandan keyin sutkasiga ikki ming kuba kanalizatsiya tarmog'ini tozalash quvvatiga ega bo'ladi qurilishning borishi inshoot muddatida topshirilishi mas'ul idoralar tomonidan nazoratga olingan bo'lib pudrat ishlarining sifatiga alohida e'tibor qaratilyapti ko'p qavatli uylarimizda muammolar kelib chiqdi shu muammolar kelib chiqqandan keyin jami o'ttiz olti milliard to'rt yuz pul ajratildi o'n bir kilometr sakkiz yuz metr shox quvuri yotqizildi bundan tashqari hozirgi kunda proyekt ishlari olib borilmoqda va uch ming ikki yuz metr bo'lgan tarmoq modernizatsiya qilish ko'zda tutilmoqda umuman olganda viloyat bo'yicha 60 kilometrdan ortiq oqva suv tarmoqlari shuningdek bir kecha kunduzda 4000 kub metr oqva suv tozalash inshootini qurilishi rekonstruksiya qilish ishlari yakuniga yetib boryapti bunday say harakatlar natijasida aholi yashash punktlarining tozaligi ta'minlanadi